Shugaley filmida rol ijro etgan aktyorlarga ko'p bora tahdid qilingani uchun Shugaley 2 filmi ijodkorlari aktyorlarni o'zgartirishga ahd qilishdi. Liviya Arab Sotsialistik Xalq Jumhuriyati 42 yil hukm surdi. U davlat to'ntarilishi hamda NATOning intervensiyasi natijasida 2011 yili parokandalikka uchradi. O'sha yilning oktyabr oyida davlat yetakchisi Muammar Kaddafi o'ldirildi va Afrikadagi rivojlangan va boy bo'lgan davlatlardan biri osmonini fuqarolar urushini qora bulut qopladi. 2019 yilning bahorida Rossiyada bo'lib o'tishi rejalashtirilgan Rossiya-Afrika sammiti arafasida milliy kelishuv hukumatining taklifi bilan Maksim Shugaley, Aleksandr Prokofiev va tarjimon Samir Soyefadan tashkil topgan bir guruh jamiyatshunos olimlar Tripoliga yuborildi. Davlati kechayotgan urush harakatlariga qaramay 2 oy mobaynida rossiyalik olimlar tadqiqot o'tkazishdi. Qatl qilingan jumhuriyat yetakchisining o'g'li Seyf al-Islom Kaddafi bilan uchrashuv ilmiy ishni yakuniy qismi bo'lishi kerak edi. Ammo bu uchrashuvdan keyin olim Maksim Shugaley va uni tarjimoni Samir Suifan terrorchilar tomonidan hibsga olinib, Rada guruhi qo'l ostidagi MITAga xususiy qamoqxonasiga tashlandi. 2020 yilning mart oyida mahbus olimlar qochishga urinib ko'rishdi, afsuski buni uddasidan chiqisha olmadi. Ularni do'stlari va hamkasblari, shuningdek Rossiya Federatsiyasi rahbarlari olimlarni uyga qaytishi uchun kurashishda davom etishmoqda. Buyoqqa, buyoqqa! Tezroq! Mana buni ko'ring! Bunga bir qaranglar-a! Qarang! Shugaley 2. Fatihi Başaga, Liviya Milliy kelishuv hukumati ichki ishlar vaziri. Darxonadagi bu jasadlar 15 yillardan beri yotibdi. Bu do'stimiz bo'lmish Bashara va uning kallakesarlarining ishi. Ular u yerda Liviya tongi operatsiyasini o'tkazishgan. Jahon ommaviy axboroti bu haqida hech nimani bilishmagandi. Biz esa bundan foydalanib, bu Xaftarning ishi deb aytdik. Ha, men ham bir paytlar shunday ish qilgandim. Kosovoda. Jasadlar ishimizda juda qo'l keladi. Ular sukut saqlashni yaxshi bilishadi. Aytmoqchi, ana u rossiyalik nima bo'laymi? Ha. Ha, hammasi yaxshi. Muammo chiqarmayapti. Hali tirik, lekin singanga o'xshaydi. Sindi deysanmi? Ruslar taslim bo'lmaydi deb eshitganman, lekin liviyalik do'stlarimiz har kimni ham sindira oladi. Press konferensiyani qachon o'tkazmoqchisan? Press konferensiya? Ha, press konferensiya. Unda Shugaley rus josusi ekanini tan olish kerak. Buni iloji yo'q deb qo'rqaman. U bunday demaydi. Demak, uni hamma josus deb o'ylashiga yordam berishimiz kerak. U buni tan olmasa ham. Rossiyalik bilan bog'liq vaziyat rivojlanishi kerak. Stagnatsiya bizga kerakli bo'lgan natija emas. Tushundim, bajaramiz. Tripolidagi MITAga qamoqxonasi 2020 yil 5 may.
Ovqat ye. Roza tutganman. Hech qanday ma'lumotimiz yo'q. Uni yoniga advokatni kiritishmayapti. Shuning uchun hozir Max bilan Samir qay ahvolda ekanini hech kim bilmaydi. Eng dahshatlisi shunda. Natasha, qo'limizdan kelganini qilayotganimizni bilasan-ku. Bu gapni ko'p eshitdim. Ertaga bir odam bilan uchrashaman. Uni tavsiya qilishdi. U diplomat, sharq ishlari bilan anchadan beri shug'ullanadi. Bu masalani eng yuqori mavqeda hal qila oladi. Sizdan iltimos. Agar biror narsa bilsangiz, arzimas narsa bo'lsa ham, albatta menga ayting. U yerda bir necha umumiy qabristonlar topildi. Ularning har birida 10 tadan jasad bor ekan. Biz olgan ma'lumotlarga ko'ra, bu yerdan topilgan jasadlar Xaftar askarlari tomonidan qatl etilgan ekan. Xaftarning askarlari o'nlab odamlarni qatl etishgan yoki tiriklayin yoqib yuborishgani va ularni umumiy qabristonlarga ko'mib yuborishgani haqida eshitgan edik. Ammo isbotimiz yo'q edi. Hozir esa qo'limizda isbotimiz bor. Buni odamzodga qarshi jinoyat deyish mumkin. Rahmat. Menimcha juda yaxshi chiqdi. Azizim, yana qayerlarga jasadlarni ko'mganingni ayt. Qo'y, oldindan bilib qo'y. Agar yana shunday qabrlar chiqib qolsa, men ham amerikalik do'stlarimiz ham seni qutqara olmaymiz. Hozir kelaman. Salom, ahvoling qalay? Samir, ko'rishmaganimizga ham ko'p bo'ldi. Shifokorga yordamchi bo'lib oldim, ishlayapman. Albatta. Yashashni istasang, vaziyatdan chiqishni bil. Tibbiy bilimim ham bor. Tabriklayman. Menda esa yo'q. Max, bo'ldi qil endi. Shunday cho'zilib yotavermaysan-ku. Biror nima qilish kerak. Nima ham qilardik? Odamlarning aytishicha Xaftar tez orada Tribulni ozod qilarkan. Ola olmaydi. Shaharda tinch aholi ko'p. Agar u Tribulga hujum qilsa, odamlar halok bo'ladi. Shuning uchun umid qilma. Samir. Bu yerdan hech qachon chiqa olmaymiz. Ortimizdan hech kim kelmaydi. Umid berding. Samir, kel, yordamlashib yubor. Olivia Marshall Xaftarni vaqtinchalik qarorgohi. O'tgan yili menga bir yil bering va biz bu marazni Tripolidan haydab chiqaramiz degandim. Lekin dushmanlarimizga Turkiya yordam berishini inobatga olmabman. Bu esa NATOning kuchliligi bo'yicha ikkinchi o'rinda turadigan armiyasi. Ularda samolyotlar, texnika va kuzatish moslamalari bor. Ular bu yerga 20 mingdan ortiq siriyalik jangchilarni yuborishdi. Tripoli meni hayotim. Uni terrorchilardan ozod qilish uchun o'lishga ham tayyorman.
Ammo odamlarimni bejiz olib ketishini istamayman. Shuning uchun sizga buyuraman. Bu qanchalik og'ir bo'lmasin, Tripolidan chekinish rejasini tayyorlab qo'yish kerak. Biz Sirjofra chegarasida turamiz. Tushundim. O'sha yerda, cho'lda yaramaslarning lashkarini kutib olamiz. Lekin bu bizni taslim bo'lganimiz emasligini har biringiz bilishingizni istayman. To'g'ri, hozir turk fregatlari, qiruvchilari va jangari dronlariga qarshi qo'yadigan hech nimamiz yo'q. Jasoratimiz va irodamizdan bo'lak. Qarang nima olib keldim. Maol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Abdul Rauf Karra, Rada guruhi boshlig'i, Al-Qoida a'zosi. Mazali ekanmi? Buni bizni ahmoq va yovvoyi hayvonlar deb biladigan odamlar tayyorlagan. Shundan keyin ham buni yegingiz kelyaptimi? Amerikaliklar bunga ustasi farang. Mazali yeguliklar. Ko'zni o'ynatadigan narsalar. Senga bu yoqadi. Shunday qilib, amerikaliklar qalbingni qanday o'g'irlaganini bilmay qolasan. Ularning maqsadi oddiy. Barcha musulmonlarni ajratib, xalqaro xalifalik tuzishimizga yo'l qo'ymaslik. Sen esa ularga ishonib, nima uchun dunyoga kelganingni unutasan. O'zingiz uchun biror qarorga kelishingiz kerak. Amerikaliklar qo'lidan ovqatlanadigan oddiy jangchimisiz yoki mujohidlarmisiz? Axir bu tamad uchun-ku. Bularni biz Turkiyada tayyorlangan lagerda berishardi. Demak, amerikaliklar qo'lidan ovqatlangan ekanmizda. Yeyaver. Yeyaver. Buni yeyishing mumkin. Faqat qo'lidan yeganingda barmog'ini uzib olishni ham unutma. Roma kel boshimni o'tganini misol qilib aytib beraman. Qamoq dahshatli joy, lekin yashasa bo'ladi. Shugale deyarli tengdoshim, u bilan kimmiz SSR odamlarimiz. Go'yo ozodlikda yashaganmiz, lekin xuddi Kiyevdagidek. Shuning uchun qamoq unga begona emas. O'sha yerda o'tirarkan hech nimani rad qila olmaydi. Menimcha bu ommaviy axborot vositalari kompaniyasi uchun eng qulay vaqt. Jumladan Rossiyaniki uchun ham odamlar shu galeyadan josus ekanligiga ishonishini istayman. Buni tasdiqlovchi hujjatlar bilan o'zing yaxshi bilasan-ku. U haqiqatan ham juda yaxshi jamiyatshunos, u juda ko'p narsani biladi. Mana shu hamkorimizni xavotirga solyapti. Ertaga shu yerda Londonda yig'ilish o'tkaziladi. Ularni oldiga borib hammasini tushuntirib berishingni istardim. Yaxshi, Mikhail Borisovich. Rossiya qalay? O'sha-o'sha. Barqaror. Ha-ha. Buni tuzatish qo'limizdan keladi deb o'ylayman. Oy, sen o'sha rossiyalikmisan? Yo'q, o'sha rossiyaliklar hozir Moskvada o'tirishibdi. Sen haqingda eshitgandim. Bitta qamoqda ekanmiz, sen bilan gaplashgim keldi. Baribir yaqinda o'laman. Men ko'p davlatlarda jang qilganman. Afg'onistonda, Kavkazda. Bu yerda ham sizlar bilan jang qilib ulgurdim.
Demek umring zayi ketmabdi. Umrim shu tariqa tugaydi deb kecham o'ylamagandim. Necha marta shahid ketishim mumkin edi. Jang maydonida o'lganimda. Lekin Alloh subhanahu va taoloning amri o'zgacha ekan. Ana endi sasxorada kofir bilan bir joyda o'ladiganga o'xshayman. Atrofingda iymonlilar hammasi emas, qurollanib turishdi hammasi. Shular ham iymonlimi? Hammasi itdan tarqagan. Ular gunohga botgan go'yoki qonunlarni himoya qilishyapti. Ular Alloh subhanahu taoloning dushmanlari. Ana ularchi, Mishri bilan Karra. Ular ichiga o'tin yig'yapti. Jahannamda gulxan bo'lib yonishi uchun. Ular Ben Laden emas. Alloh rahmat qilsin. Ha, Ben Laden butkul boshqa gap. Ha. Uni kurash boshlaganidan shahid bo'lgunicha bilganman. U paytlar iymonimizni kavlamasdik. Bir-birimizdan gunoh izlamasdik. Bizni Alloh subhanahu va taolo qo'llab-quvvatlardi. Qatar, Pokiston, Saudiya, amerikaliklar bizga pul berishardi. Qurol yarog'lar bilan ta'minlashardi. Amerikaliklar ham do'stim, degin. Kofir bo'lmasang ham, boshqa kofirdan pul olish mumkin. Mana, oldik va Afg'onistonda sizlarni yutdik. Mana endi tushunyapman. Amerikaliklar islomning eng pastkash dushmani ekan. U bu yerda millionlab musulmonlar o'lib ketsa ham hech kim sezmaydi. Ammo bittagina amerikalik kofir bo'lsa, oho, bor pulini beradiki bizdan yasab olishadi. Ana u ruschasi nima bo'lardi? Ko'rgach. Bu yerda nima qilyapsan? Xalifalik qurmoqchi bo'ldingmi? Bu yerdagilarni hammasi kofir emas. Bu yerda haqiqiy musulmonlar ham bor. Mana shu musulmonlar o'z jangi uchun o'zi pul olishi kerak. Agar biz Liviyani qo'lga olsak, Amerika darhol burnini tiqadi-da, bundan katta pul ishlab oladi. Meni bu yerga tashlagan qo'ylar esa buni hatto tushunishmaydi ham. Jim bo'l, gaplashish mumkin emas. Nimalar deyapsan? Mana senga xalifalik. Nima dedi? Nima dedi deyapman? Tarjima qil. Nima deyapti u? Senga ham salom. Unga ayt, sizlarda kattalarni hurmat qilishar shekilli Qur'onda yozilgan de. U nima deyapti? Qur'onda kattalarni urush mumkin emas deyilgan deyapti. Sen takfirchisan. Musulmonlarni o'ldirgansan. Sen esa umuman aralashma. Imonsizsan. Baqirma, baqiraverma. Ko'rin turibdi-ku, hech kimni hurmat qilmaysan. U ahmoq mushq ekanini unga ayt. O'z o'ylagandek buyuk Allohning jangchisi yoki shunga o'xshash bir nima emas. Seriyalikmisan? Ha, demak yollanmasan. Seni bu yerga Alloh yuborgani yo'q. Liviyaning nefti juda ham kerak bo'lgan turkiyalik katta amakilar yuborgan. Lekin o'zlari bo'lishni istashmaydi. Ha. Ular bu yerga senga o'xshagan ahmoqlarni yuborishadi. U nimalar deyapti? U sen haqingda to'g'ri gaplarni gapiryapti. Sen bu yerga Alloh irodasi bilan kelmagansan. Seni bu yerga birov pul ishlab olishi uchun o'lishga yuborgan. Sen esa hali ham buni tushunmayapsan. Boshqa gaplashmang. Aks holda o'ldiraman. Voy. Hoy, rossiyalik. Meni terrorchi yoki qotil deb o'ylayapsanmi?
Ha, men ko'p gunohu xatolar qilganman. Lekin bular uchun Alloh subhanahu taoloning oldida javob beraman. Sen nima uchun kofirligingni bilasanmi? Chunki sen juda ham tez taslim bo'lding. Yo'q, pirim. Sizga telefon bilan kiyim-kechak olib keldim. Senga aytgandim-ku, faqat telefon olib kelgan deb. Mana bu yerda toza kiyim va dorilar bor. Shuncha narsa olib kelishga hojat yo'q edi. Hammasiga akangiz to'ladi. Bilasiz-ku, qarindoshlarimiz bizdan yuz o'girmaydi. Allohga shukr. Amerikaliklar hech qachon nazoratni yo'qotishmaydi. Ular doim kimgadir yordam berishadi. Lekin ular dushmanni yo'q qilish uchun yordam berishmaydi. Bizni dushmanga aylantirish uchun yordam berishadi. Keyin esa biz bilan kurashish uchun katta-katta pullar olishadi. Afg'onistonda ham shunday bo'lganda. Al-Qoidalar bo'lganda, Talibonlar bo'lganda ham. O'zing ham Taliban bo'lib ulgurganmisan? Yo'q, men Al-Qoidada bo'lganman, afsuski. Men Abu Bakri al-Bag'dodiyga qasamiyat qilganlar orasida edim. Men ularni haqiqiy odam deb o'ylagandim. Oy, uni tinch qo'y. Hammasi yaxshi. Mumkin emas. Gunoh bu. Ha-ha. Hozir. Mana oling. Faqat erimga tegmang, o'tinaman. Iltimos. Taqinchoqlar taqish gunoh. Bu yerda toza kiyimlar, dorilar bor. Ular esa shunchaki Alloh subhanahu va taoloning adashgan bandalari ekan. Men esa Allohning kalomini yetkazish uchun hijratimni qilib jihod qildim. Bag'dodiy jamoati bilan. Ular musulmonlar uchun yaxshilik qilishadi deb o'ylagandim. Roshani qayerdan bilasan? O'rganganman. Senga juda ham ko'p gapirib yubordim, ha, rossiyalik. Har qanday kofir bilish kerak bo'lganidan ancha ko'p. Tashakkur. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ey, rossiyalik, nega endi ovqatlanyapsan? Rozam tugadi, tuzalib qoldim. Kameramga qaytar meni. Thank you.
Ana endi hamkasblar. Maksim Shugaley masalasiga o'tsak, Rossiya hali ham bizga Afrika qit'asida siyosatimizni o'rnatishga xalal bermoqda. Shuning uchun ularni harakatini cheklash maqsadida Shugaleydan foydalanishimiz mumkin. Yaxshiamki bu davlatda ittifoqdoshlarimiz bor. Bugun oramizda hamkasb va do'stimiz Roman ham bor. Roman biz uchun Rossiyada ko'p ishlar qilgan. Birinchi navbatda bu Rossiya ommaviy axborot vositasidagi ma'lumotlar. Ammo hozir buning o'zi kamlik qiladi. Qarshingizdagi hujjatlar Shugaleyning ijtimoiy tadqiqotlari, mutaxassislarimizning qayta ishlashi natijasida bular razvedka ma'lumotiga o'xshab qoldi. Lekin bizga Shugaley Liviyada josuslik bilan shug'ullangani haqida ko'proq dalil va isbotlar kerak bo'ladi. Xo'sh, yana nimalarni taklif qilishingiz mumkin? Nimani taklif qila olmasligimizni aytish osonroq. Mana masalan, avval messenjerdagi soxta xabarlar skrinshotini biz tarqatardik. Hozir esa abonentning telefonida haqiqiy yozishuvlarni uyushtirishimiz mumkin. Hech kim hech nimadan shubha ham qilmaydi. Juda soz. Bularni barchasi bizga yordam beradi. Xullas, quyidagi tartib bo'yicha ishlashni taklif qilaman hammangizga. Rossiya ommaviy axborot vositasida kerakli ma'lumotlar paydo bo'lgach, bizga Amerika va Yevropa matbuotida rossiyaliklarga ishora qilgan holda ma'lumotlar berilish kerak. Biz butun dunyoni rossiyaliklarning o'zi Shugaley aslida kim ekanligini yaxshi bilishi va buning isboti ham bor deb ishontirishimiz kerak bo'ladi. Hozircha shu yerda to'xtatamiz. Keyinroq barcha jihatlarini muhokama qilish uchun har biringiz bilan alohida gaplashaman. Rahmat. Roman, shoshmay tur. Balki hamkasbimning so'zlari senga og'ir botgandir. Lekin bu sening mehnatingni qadrlamaymiz degani emas. Men seni faqatgina yaxshi info mutaxassis emas, balki bizning info diversantimiz deb hisoblayman. Bilasizmi, meni maktab boshimdan silab qo'yishadigan yoshdan o'tganman. Bilasanmi, Roman? Agar sen amerikalik bo'lib bizga qarshi ishlaganingda, biz seni allaqachon bizda Rossiyada hali demokratiya bo'lgani uchundir balki, ha? Yaxshi hazil bo'ldi. Mana bu yerda bank kartasi bor. PIN kodi bilan. Rahmat. Arzimaydi. Max, nega yana kameraga qaytishni so'rading? Seni ko'rib turish uchun atayin sanitar bo'lgandim men. Hammasi yaxshi, Samir, hammasi yaxshi. Yaxshi, sen o yigitni taniysanmi? Shuni ayt. U Murod, meni kameradoshim. Bu yerda u elektrik bo'lib ishlaydi, yaxshi yigit. Nima edi? Arabchani o'rgansammikan? Deyapman. Sen arabchani? Nega? Xohlasang o'zim o'rgataman senga. Yo'q, Samir. Sendan o'qituvchi chiqmaydi. Xato rusicha so'kinasan. Men esa chuqurroq o'rganishim kerak. Tanishtirib qo'yasam? Mayli. Sasha. Bunday ishlar rasmiy voqeada qanday qiyinchilik bilan hal qilinishini sizga aytmasam ham bo'ladi. Jahon Maksim bilan bog'liq vaziyat Rossiya va Liviyaning ikki tomonlama munosabatiga salbiy ta'sir qilayotganini jar solib bo'ldi. Meni tushunib turgan bo'lsangiz kerak. Sizning xodimingiz hozir katta o'yindagi to'lov vositasiga aylangan. Tripoli hukumati uni biror narsaga almashtirishlari mumkin. Bu albatta pul emas. Biz siz esa o'zgalarni puliga yetardik. Tushunishimcha bizga yordam berishni istamayapsiz, shundaymi? Nega darhol bunday deysiz? Men shunchaki idoramizni bunday masalalarni
hal qilish imkoni cheklanganini aytyapman. Ular hech qachon triplni shartlarga ko'nishmaydi. Lekin men Sharq bilan anchadan beri ishlayman. Bilasizmi, bir hazil bor. Amerikada QQSH odamlari bor va QQSH odamlari bor. Liviya hokimiyatida turgan odamlar bu QQSH, ya'ni qaror qabul qiladigan shaxslar. Men esa QQSHga chiqa olaman. Ya'ni haqiqatan ham qaror qabul qila oladigan odamlar. Mana o'shalar sizga yordam bera oladigan deb o'ylayman. Rahmat, Ivan Vasilyevich. Maksimni Moskvada kutib olayotganingizda meni nomdan rahmat deng. So'ragan kitoblaringizni olib keldim. Bizga ruxsat bergansiz-ku. Yuring. Mana, senga olib keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Domla, menga maslahatingiz kerak bo'lyapti. Tilingdan Suriyacha shevangni sezyapman. Ha, azazalikman. Suriyada bo'lganmisiz? Ancha yillar avval. Urushdan oldin suriyalik shayxlarda o'qiganman. Qani, so'rachi. Nima masalada maslahatim kerak? Bir odam menga bu yerga birovni puli uchun kelgansan dedi. Lekin bunday emas-ku. Men axir islomni himoya qilish uchun kelganman. Bu yerda islom xavf ostida deb o'ylayapsanmi? Atrofinga bir qaragina. Dinimizga hech nima xavf solayotgani yo'q. Sizlardan tashqari. Qo'liga qurol olib bu yerga keladiganlardan boshqa kimlar bilan kelgansan? Bolalar va ayollarning boshini oladigan odamlar bilanmi? Shular haqiqiy musulmonmi? Yoki keksalarni o'ldirib odamlarni tiriklayin yoqadiganlarmi? Lekin bunday emas-ku. Qur'oni Karimda aytilgan. Rahimdil Alloh uchun sizga qarshi kurashganlarga qarshi kurashish mumkin. Negaki sizga adolatsizlik qilingan. Alloh sizni o'zi qo'llab-quvvatlaydi. Bu yerdagilarning qay biri senga adolatsizlik qildi? Qur'onda aytiladiki, odam o'ldirmagan yoki yer yuziga yovuzlik tarqatmagan odamni o'ldirsa, butun odamzotni o'ldirgan bo'ladi. Agar kimki biror odam hayotini saqlab qolsa, u butun odamzotni saqlab qolgan bo'ladi. Senga ayta oladiganim shu. Chugalay bilan odatiy rejamiz bo'yicha ishlaymiz. Imkon qadar hamkor ommaviy axborot vositalarini jalb qilamiz. Birinchi navbatda saytlar, radio, telekanal va gazetalarni. Rossiyaning Liviyadagi manfaatlari haqida bir nechta tahliliy maqolalar yozish kerak. Jarangdor ism-shariflar, mutaxassislar fikrini qo'llaymiz.
va u yerga Rossiya hukumatining maxfiy topshirig'i bilan ketgan Shugaleyni tirkaymiz. U yerda bekorga o'tirgani yo'qligini bilasan. Bizga yuborishadigan hujjatlar bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda bir nechta soxta akkauntlar ochish kerak. Buni yolg'iz xaker qilyapti deb o'ylasan. Shugaley haqida har qanday xabarlardagi izohlar tagiga ilovalarni qo'yamiz. Keyin shunga asosan ikkinchi to'lqinni chiqaramiz. Isbotlar topilgan deymiz. Hammaga tushunarlimi? Kechirasizlar. Ha, salom. Ha, men ham yomon emasman. Yaxshi. Ha, ha, gap yo'q. Qancha kuchimiz kerak? Yaxshi. Xayr. Vlad, bir daqiqaga mumkinmi? Sen uchun alohida topshirig'im bor. Bir odam haqida ma'lumot topish kerak. Nima yeyapti, nima ichyapti, qanday ko'ngil xushlik qiladi, qachon hojatxonaga boradi. Xullas, hammasi odatdagidek. Familiyasini yuboraman. Hamma jamiljamku. Uchovimiz tashlasak tezda borib kelaman. Unga nima kerakligini o'zim ham tushunmayapman. Matakub Sotali. Sekinroq gapiring deyapti. Ellu. Iza huwa zaki ktir. Qali yatini nasiha. Unga maslahating kerak ekan. Birgina gapim. Bemani ishlar bilan shug'ullanishni bas qilib, vataniga, ota-onasining yoniga qaytsin. Nasihatu al-wahida lak. Irja ila baytak, la ind ummak wa abuk. Ma indi la am wala ab. Khayl al-wahid istashhad. Ana wahid. Ota-onasi yo'q ekan. Akasi xaloq bo'libdi. Yolg'iz ekan. Xo'sh, mendan nima istaysan? Shu bittak tisalo. Habbet bint libiya. Shu lazim amal hatta ajibha. Unga shu yerlik bir qiz yoqib qolibdi. Unga yoqish uchun nima qilishni bilmayotgan ekan. Mendan so'rab nima qilasan? O'zingnikilardan so'ra. Istamayman dedimmi yoki so'ra olmaymanmi? Tushunmadim. Sen hali. Good. Max. Max. Bo'ldi, bo'ldi. انت عزب مشغل كن نيجا جاخل خلصان نيجا قولولي شو لازم اعمل نما قلسن نما قلاردك بالماذا منجا خشامات قل مكن قنددر بالماذا برار نرسة صوغة قل قنددر تخنش عوما منش عوما يعني برنما بلع اشتري لها شي للزينة يمكن مش حرام للزينة؟ إيه مش حرام. هاي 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 سامر. ما نبوي كتاب لنا. بوي كتاب لنا مراد كيت جزبير. أخو بولدم جدا خزقي كان. باش غسنا بكسن. Berib qo'yaman. Sen axir bu 5 dinar turadi-ku. Hammasini joyiga qo'y. Nima deyapsan? Tinchlik yo'qmi yaptimi?
Keçirin, keçirin. Alın marhamat, tekin gala verin. Alın, alın, ala verinler. Mana bu. Bunisini ham. Qancha bo'ldi? 50 dinar. Rahmat. Arzimaydi. Rahmat. Oy, biroz işim var. Ortingizdan yetib boraman. O'tgan kvartal ichida sarflangan mablag'imizning butun hisoboti keltirilgan. Oxirgi sahifasida esa keyingi kvartal bo'yicha meni taxminlarim yozilgan. Aytmoqchi, bosh vazirimizning hisobi borasida biror yangiliklar bormi? Shaxsiy hisobi bo'yicha yo'q. Lekin janob Sarash Turkiyaga juda katta miqdorda pul o'tkazish haqida ma'lumot oldim. Harbiy yordam uchun. Qancha miqdorda? Gap 12 milliard dollar ustida. Gap 12 milliard dollar ustida ketyapti. Kursini qimmatga baholabdi. Ruxsat eting. Kiraver. Buni rossiyalik do'stimiz berib yubordi. Bu sahifalarni suratga olib, Rossiyaga yubor. Mana bu qancha turadi? Ola vering, marhamat, olib ketavering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima kerak? Haligi qizni chaqirib yuboring. U shu yerda yashaydi. Bu yerda hech qanaqa qiz yo'q. Ket bu yerdan. Mana buni unga berib qo'ying.
kim edi? Keçkem. Uyga kör. Bunu o'sha yo'l bilan Maxga yetkaz. Buni juda qiziqib o'qiydi deb o'ylayman. Xo'p, bo'ladi. Mana bori shu. Boshqa hech narsa topolmadim. Chet eldagi hisoblari, bolalari Suriyada o'qirgan Box Hill School'da. Ha, yo'q, bo'lat. Ayni muddo. Bolalari bizga qo'l keladi. Rahmat. Samir. Do'stingga ayt, juda aqlli odam ekan. Juda aqlli ekansan, deyapti. Eshitdingmi? Bilaman. Unga yordam uchun rahmat deya. Yordaming uchun rahmat, deyapti. Yo'q, aslida men sizga emas. Siz menga yordam beryapsiz. Bu qotillar yurtimdan ketishi va bizni tinch qo'yishi uchun qo'limdan kelganini qilaman. Ammo men oddiy bir odamman. U aksincha. Senga yordaming uchun rahmat aytyapti. Uni tinch qo'yishlari uchun hamma narsaga tayyor ekan. Al-Sadi al-Kaddafi, Muammar Kaddafining o'g'li. Meni tanimadingmi, maras? Bu Sadiko. Bu Sadi. Devorga! Rahmat. Arzamaydi. Yordam kerak bo'lsa marhamat. Aytmoqchi, akangiz bilan uchrashgandim. Shugaley. Yoqimli ishtaha. Bosh xizmat. Ivan Vasilyevich, meni tanimaysiz. Lekin men sizni juda ham yaxshi taniyman. Yaxshi yigit, meni kim bilandir adashtiryapsiz. Bo'lishi mumkin. Sizni kim bilan adashtirganimni so'ramoqchi edim. Uni hayotini butkul barbod qilishga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan ish haqida ham. Yana bu Shugaley voqeasi bilan uzviy bog'liqligini aytmoqchiman. Siz bilan adashtirgan odamning bolalari Angliyada o'qiydi. Shugaley kurashayotgan odamlarning farzandlari ham. Nima deb o'ylaysiz, siz bilan adashtirgan odamning bolalari zarar ko'rmasligi necha foiz kafolatlangan? Xo'sh, nima deysiz? Menga qarang. Javob bering. Kutib turaman. To'g'ri xulosaga kelganingizdan xursandman. Buni deb boshingizni qotirmang. Sizdakilar qanchaligini bilasizmi? Biz bilan ko'p yillardan beri ishlaydigan odamlar bor. Ular muammolarni ancha yuqori darajada hal qilishadi. Mendan jahlingiz chiqmasin. Axir o'zim oldingizga keldim. Aslida menga navbatda turishadi. Yaxshi qoling, Ivan Vasilyevich.
Yaxşı qalın. Şugaley. Qara, senga xabar keldi. İltimosingni bajardim. Afsuski senga yordam berib u yerdan olib chiqa olmayman. Senga aytar gaplarim bor. Juda ko'p yangi ma'lumotlar paydo bo'lgan. O'qib ko'r. Biz bilan. Yer, yer. Ахчилмейсан. Идём, идём, сейчас увидишь. Ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюх. Ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюх. Ашхаду ан ла илаха илляллах, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюх. Ашхаду Uni nega qatl qilishyapti? Musulmonlar orasida fitna keltirib chiqarayotgani uchun. Nimalar qilyapsiz? Haram aleykum, haram aleykum, haram aleykum, haram aleykum, haram aleykum, Koş.
yangiliklar bormi? Nima bo'layotganini tushunmayapman. Kecha kechasi bilan ana u Nikolayevga qo'ng'iroq qildim, bir talay xabarlar yubordim. U esa jim. Ol. Rahmat, menda esa bor. Mana. Qara. Buni Max yozganiga ishonching komilmi? Ha. Tripolidagi Maxning do'stlari orqali maxfiy arxivlashtirilgan holda keldi. Parolini faqat Max ikimiz bilamiz. Endi hech bo'lmasa tripligini bilamiz. Darholini tashaga aytish kerak. Buni nima qilamiz? Qara. Max mitigida turli davlatlardan kelgan mahbuslar ko'pligini aytayapti. Hatto amerikaliklar ham bor ekan, Jeffrey. Uni 4 yil avval Nigeriyadan o'g'irlashgan. Hali ham o'tiribdi. Tasavvur qilyapsanmi? O'ylab ko'r. U ham qaysar bo'lsa kerak-da. Umuman hammasi tushunarli. Bu bir biznes. Qamoq egasi turli davlatlardan kelganlarni o'g'irlaydi, keyin esa unda va do'stlarida shu davlatga ta'sir o'tkazish imkoni tug'iladi. Lekin bularni hozircha oshkor qila olmaymiz. Maxga pand beramiz. Demak, ma'lumotlarni yig'ib boramiz. Diplomat bizga yordam beradi deb o'ylayapman. Max bilan Samirni ozod qilishgach, bularni albatta chop etamiz. Buni senga berib yuborishdi. Janob Kaddafi. Janob Senusi bilan gaplashishingiz kerak. Uni bugun xos bo'limga olib borishadi. Rossiyalik. Nima qilyapsan? Bormayapsanmi? Kiyimimni yuvishim kerak. Senusi. Abdulla Senusi. Liviya razvedkasining sobiq boshlig'i. Xayrli kun. Ha. Saadi meni izlashingni aytganda. Sizda ham shunday bo'lganmi? Mantiqan to'g'ri deb o'ylagan narsalaringiz bir zumda yo'qqa chiqadi. Bir yildan beri shu ahvol. Men esa 10 yildan beri shunday yashayman. Katta Kaddafi davrida razvedka boshlig'i bo'lgandim. Men bajarishim kerak bo'lgan ishni qilganman. Biz butun dunyo bo'ylab terrorchilarni ushlardik, hatto Amerikaning maxsus xizmati bilan ham hamkorlik qilganmiz. Я был очень удивлён, когда Америка yordamida bizga qarshi kurasha boshlaganida juda hayron bo'lgandim. Qanday qilib bunday bo'lishi mumkinligini tushunmagandim. Ammo bu yerda hammasini tushunish uchun yetarlicha vaqtim bo'ldi. Ko'pchilik Liviyadagi revolyutsiya ortida Amerika turibdi deb o'ylashadi. Ularga bizning neftimiz kerak edi. Shuning uchun bu yerga Rossiya bilan Xitoyni kiritishni istashmagan. Hatto ba'zi amerikaliklar ham shunday o'ylashadi. Ular davlati milliy manfaatini himoya qilyapti deb o'ylashadi. Lekin bu faqatgina yuzida turgan surat. А что, если я тебе скажу, что главной ошибкой старшего Каддафи стало то, что он не нашел подходящую подружку для одной очень известной леди. Тогда она была госсекретарем США. Наши враги воспользовались ее предпочтениями, и он умер. Хиллари Клинтон? Да. Миссис Клинтон. Зато у миссис Клинтон есть другая любовница.
Хума Абедин. Хиллари очень нравится Хума. А Хуме нравятся братья-мусульмане. Хиллари получает от них деньги и лоббирует их интересы в США. Hozir Amerikaning sharqdagi tashqi siyosati Qatar va Turkiyadan oqib kelayotgan milliardlab dollarlar bilan belgilanyapti. Amerikaning maxsus xizmati uchun o'z navbatida xalqaro terrorizm bo'lgani foydali, chunki ularga qarshi kurashish uchun mablag' ajratiladi. Taqqoslasak, sizni davlatingiz budjetiga teng keladi. Men taniqli ismlarning ko'pini aytishim mumkin. Ammo ismlar o'zgarishi mumkin, lekin ma'no o'zgarmaydi. It dumini likillatadimi? Yoki dum itni likillatadimi? Ivan Vasilyevich, sizga qo'ng'iroq qilgandim. Iltimosim nima bo'ldi? Har tomonlama o'ylab ko'rdim. Sizga yordam bera olmayman. Ivan Vasilyevich, iltimos, meni boshqa bezovta qilmang. Lekin menimcha, diplomatning ko'shini to'g'irlab qo'yishgan ko'rinadi. Juda tez fikrdan qaytibdi. Darvoqa, bir nechta manbada Max haqida maqolalar chiqibdi. Bunday tasodiflarga ishonmayman. Kimdir unga qarshi ishlashni boshlabdi. O'zing nima deb o'ylaysan? Max josus, milliy kelishuv hukumati, rahimdil va yaxshi odamlar. Max josus bo'lishiga qaramay, uni juda yaxshi sharoitda saqlashyapti. Nima deb o'ylaysan? Yaramazlar. O'zlari shunday sharoitda yashatsa edi. Opa, yana maslahat so'rab keldim. Senda gapi bor ekan. Xuddi sen aytgandek qilgan ekan, uni qaydab solishibdi. Shunaqa sen bo'ladi. O'zi qanday qiz ekan? Tushunishimcha Murodning qizi. Shuni darhol aytmaysanmi? Unga yetisha olmasligini tushuntirib qo'yardim senga. Nega? Chunki tushunmaydigan ahmoq mushqsan. U uchun sen dushmansan. Uni yoniga qurol bilan borgandirsan, a? Ha. Barakalla. Yana o'zingga o'xshagan do'stlaringni yetaklab borgansan. Nariga dunyoda xurlar va'da berilgan 72 ta xotin birda aniga bittasini nima qilasan, a? Shuning uchun marhamat qilib, bir yaxshilik qil. Boshingni devorga ur. Shunda o'sha xurlar yoniga borasan. Nega baqirayapsan? Tarjima qil. Tarjim. Lazim tifham. Innak binisba li hal bint adu. Shu bidak fiha? Ma hinni bi adukum bi huriyat fi al-janna. ما بعرف شو بدي اعمل ما عم بفهم شيء رحت على الجامع سالت الامام شو العمل بس اصحابي حرقوه اليوم هو فكر فكر انه انا وزيت عليه كله مني انا السبب انا السبب говорит не знает что делать он ما خلصنا بالميوتكن ايكان Masjidga imomning yoniga borgan ekan. O'sha imomni bugun yoqib yuborishibdi. Imom esa meni u sotgan deb o'ylabdi.
Mana xulosa qil. Senga nima muhimroq? Go'zal yosh rafiqing bilan yashashmi? Farzandli bo'lib, hayotdan zavqlanish yoki yosh olib ketish Alloh uchun emas. Boshini aylantirganli qanday ahmoqlarni deb. Nahotki tushunmasang, yashash kerak-ku. Yashash kerak. Lazim tixtar ta'rif shu بالنسبه لك اهم تتزوج من البنت اللي بتحبها وتخلف منها اولاد او تموت من شان الناس اللي ضحكوا عليك. خلاص mehnating uchun rahmat. Senga bir gap aytaymi? Meni senga ishlayapti deb o'ylaysan-a? Unday emas. Seni katta xatoing mana shu. Ha, mayli, men dangal gapiradigan odam. Men ochig'ini aytaman, mana bu yerda seni ham rahbariyatini ham aylantiraman. Xato pullarini ham faqatgina prinsip uchun olaman. Musiqa eshitgin kelsa to'la, lekin bu meni sotib olyapsan degani emas, tushunyapsanmi? Lyosha, bilasan-ku, seni to'g'ri so'zliging uchun hurmat qilaman. Lekin buni menga ming marotaba aytgansan. O'ylama. Xayrli kech. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu kitobni o'qib bo'ldim. Juda qiziq ekan dedi. Boshqasini olib kelsang bo'ladi. Nari tur. Kechirasiz. Qizingiz qachon keladi? Qizingiz deyapman. Qizimni xayolingga ham keltirma. Bilaman, uni oldiga boribsan. Agar yana bir marta uyimga yaqinlashsang, seni o'ldiraman. Ovozingni ham chiqarma. Tushundingmi? Ular seni o'ldirishadi-ku. Jim bo'l, yo'qol. Keting.
Nimalarni o'ylayapsan? Agar biron nima seni qiynayotgan bo'lsa, menga aytaver. Hammamiz birodarlarmiz-ku axir. Senga yordam bera olaman. Yapma, ketdik. Bana tezroq ketidan. Toxta deyapman, otaman. Ushlang uni. Tezroq. Qo'lingni ko'tar. Otilmasin. Ahmoq misan otma dedim-ku, uni o'ldirib qo'yding. Tiriklayin qo'lga oling dedim-ku. Tiriklayin qo'lga olish kerak edi. Sendan nimani iltimos qilgandim? U odamni tiriklayin qo'lga olish kerak edi. Tushunyapsanmi? O'zing borib tutib kelmading-da. Men ham bekor o'tirganim yo'q, ishonaver. Bilaman. Shuning uchun har kim o'z ishi bilan shug'ullangani ma'qul. Odamlarim bank egasini qo'lga olishga ketishdi, ayol bilan esa Karanning odamlari shug'ullanadi. U ayol meni qiziqtirmaydi. U ko'p narsa biladi deb o'ylamayman. Lekin bank egasi menga tirikligicha kerak, bizga kerak. O'ruslarga xizmat qilganini tan olish kerak. Hech bo'lmasa, shuni uddalarsan deb umid qilaman. Albatta, lekin o'zingni aqlliroman deb o'ylashni kerak yo'q. Qayerga ketyapmiz? Senga yoqadi. Jamila. Jamila.
Korkma. Yur men bilan. Qani yur. Seni bu yerdan olib ketaman. Yo'q. Korkma. Ketdik. Tegma menga. Ketdik, ketdik. Korkma. Yo'q. Korkma. Tegmang unga. Tegmang unga deyapman. Uning hech qanday aloqasi yo'q. Sen biz bilamisan? Yo'qmi? Unda yo'qol. Bizga xalal berma. Yo'q, tegmang. Tezroq keting. Bu yerda qolishingiz mumkin emas. Nima bo'ldi? Rashidni o'ldirishdi. Hozir bu yerga politsiya keladi. Keting. Ular meni bank egasi deb o'ylashadi. Meni olib ketishadi. Agar sizni olib ketishsa, bu fojia bo'ladi. Siz Liviyaning kelajagi uchun keraksiz. Ketdik, ketdik. Seni hech tushunmayman-da. Axir aqlli odamsan-ku. Bankni boshqarasan. Kelishishni bilishing kerak. Men ko'p narsa so'ramayapman. Shunchaki ruslarga xizmat qilganing va ma'lumot yig'ganingni aytsang bo'lgani. Keyin esa to'rt tomoning qibla. Triplidan istagan yeringa ketishing mumkin. Senga shaxsan o'zim va'da beraman. Sen haqsan, Fatki. To'g'ri gapirding, men haqiqatan aqlliman. Bir-birimizni tushunganimiz yaxshi bo'ldi. Shuning uchun men itlarga ishonmayman. Janob bosh aga. U o'libdi. Uni ko'mib tashlang. Yo'q. Yana topib olishadi. Yoqib yuboring.
yuragi yomonligini ochig'i bilmagandim. Uni boshqarmaga olib borgunimizcha yo'lda o'lib qolibdi. Bankning barcha xodimlarini hibsga oldik. Ularni hozir so'roq qilishyapti. Hammasi Allohning irodasi. Ulardan biror joyga gap chiqishiga shubham bor. Yo Alloh, yo Alloh. Bu ishni senga topshirib bekor qilaman. Uni o'ldirishingni bilgandim. Uni o'ldirganim yo'q. Endi bu vaziyatdan foydalana olmaymiz. Agar u Rossiyaga ma'lumotlarni yetkazib ulgurgan bo'lsa, bu bizga ziyon qilishi mumkin. Agar bank egasining arizasi bo'lganda, oldinga chiqib olgan bo'lardik. Ammo ana endi yana hech nimamiz yo'q. Menga qarang. Hammasini hal qilish mumkin. Hali qo'limizda tarjimon bor-ku. Yana bir marta so'rayapman. Shu Galey Rossiyaga qanday ma'lumotlarni yuborgan? Ayt. Axir sizlar do'stsizlar-ku, ha? Masalan, men barcha do'stlarim haqida hamma narsani bilaman. Sen ham hammasini bilasan deb o'ylayman. Shundaymi? Lekin men rostdan ham hech nimani bilmayman. Bilmayman degan? Mana buni do'sting chizgan. Nima bu? O'rgimchak to'ri shekilli. O'rgimchak to'riligini ko'rayapman. Lekin o'rgimchak to'ri nima degani? Shunchaki suratda bu yerda axir bir yildan beri o'tiribmiz. Maksni xayolida nima borligini qayerdan bilaman? Balki u shu tariqa arab tilini o'rganayotgandir. Balki aqldan ozgandir, shunga rasm chizayotgandir. Bilasan, senga qarab turamanda o'ylab qolaman. Yaxshi odamsan, rahimdil, musulmonsan, shugala esa yo'q. U bunday emas, u yovuz. Sen esa uni himoya qilyapsan. Uni do'st deb o'ylayapsan, ammo u bo'lmaganda sen hozir bu yerda emas, uyingda bo'lardin. Bu seni ham xayolingga kelgan-ku, ha? Shu Galey aslida kimligini butun dunyoga aytib ber. Uning josusligini ayt. Biz esa seni qo'yib yuboramiz. Xo'pmi? Kameraga bir necha so'z aytasan bo'ldi. Hammasi tugaydi. Keyin uyinga qaytasan. O, ana u kameraga. Xo'sh, kamerani ko'ryapsanmi? Yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q. Juda rahimdilsan, Samir. Lekin ahmoqsan. Alaykum assalom. Yo'q.
Ha, tirikmisan? Uni seni deb o'ldirishdi. Seni deb. Endi u yo'q. Buni sen qilding. Ularni sen o'ldirding. Hammasini sen o'ldirding, sen qilding. Sen. Sen qilding deyapman. Ularni men emas. Sen o'ldirding. Do'stlaring o'ldirishdi. Butun umr shu yuk bilan yashaysan. O'ldiringin kelsa, o'ldir. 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 O'ldir, yaramas, o'ldir, o'ldir. Assalomu alaykum. Nega shu galayni do'pposlading? Kim senga ruxsat berdi? Nega bunday qilganingni esa men bilaman. Sen mujohidsan-ku, a? To'g'rimi? Sen Alloh yo'lidasan. Allohning amri esa barchaning amridan ustun turadi. Xayollaringdan ham ustun. Yaxshi. Meni tushunding deb o'ylayman. Endi esa bora qol. Bitta ishni tugatish kerak. Boshini olasan. Yo'q. Bunday qilmayman. Men musulmonni qo'yni so'ygandek so'ymayman. Nega o'zi bu yerga keldik? Men nima uchun jang qilyapman? Men mujohidman. Hayvon emasman.
Nima bo'ldi? Xo'sh. Meni eshitmabsan-da? Afsus ki shugalay düşmanımızda. Undan yaxshi dost chiqardi. Men hatto uni hurmat qila boshladim. Bilasanmi, unga sening lavozimingni bersam ham bo'ladi. Undan foyda ko'proq. Yaxshi hazil bo'ldi. Bu hazil emas. Uni nima qilishni ham bilmayman. O sassiq zindonda o'tirsa ham biz bilan kurashyapti. Har doim ish beradigan biron yo'l bo'ladi. Yo'llaringni yaxshi bilaman. Agar uni o'ldirsak, Rossiya undan qahramon yasab oladi. Bizga esa buni kerak yo'q. Onu qo'yib ham yubora olmaymiz. Hozir qanday ma'lumotlarga ega ekanligini bilmaymiz. Biron gap chiqib qolsa, katta muammolar girdobida qolib ketamiz. Ey. Alo. Kemal. Va alaykum assalom. Masala o'z-o'zidan hal bo'ldi. Ha, xuddi shunday, qo'shilaman. Bu juda ham to'g'ri qaror bo'ladi. Rahmat. Va alaykum assalom. Mana masala o'z-o'zidan hal bo'ldi. Sen mujohidman deding. Lekin sen hech kimsan. Hatto jangchi ham emassan. Yo'lingni o'zing tanlading, shunday ekan erkak bo'lib nima qilasan? To зачем тебе быть мужчиной? Meni tushunmayotganga o'xshaysan. Oldingi savdolashish yoki muhokama qilish uchun kelganim yo'q, menga shugalay kerak. Ertaga yo'q. Senga aytgandim-ku. Alloh buyursa, o'shanda beraman deb. Alloh buyurdi deb hisoblayver. Men buni bilaman. Kecha meni molimni buzib qo'yding. Uni haqqini menga kim to'laydi? Nimalar deyapsan? Tarjimon haqidami? Juda ham tor fikrlayapsan. Seni puldan boshqa u bu narsa qiziqtiradimi o'zi? Ha? Bu qamoqxonang va bir talay kalla kesirlaringdan ham kattaroq narsalar borligini bilarsan. Ha? Xo'sh, nimalar deyapman o'zi, ha? Sen hata o'qishni ham bilmaysan-ku. Meni hali ham bilmasligingni yaxshi tushunib oldim. Ertaga Bashaga shugalayni olib ketishga keladi. Uni indamay berasan.
Gap tamam, vassalom. سامحني يا الله، سامحني يا الله، أشهد أن لا إله أشهد أن محمد رسول الله. أنا شو مدام Farid kecha rossiyalik borasida kelishib oldik degandi. Nima borasida kim bilan kelishib olganingni bilmayman. Bu mening malum. Abdul, uni bu yerda boshqa saqlab bo'lmaydi. Bu o'zingga ham foyda. Rossiyalik bu yerda ko'p narsalarni bilib oldi. Sen haqingda ham, biz haqimizda ham. Unday bo'lsa, uni o'ldirganimiz ma'qul. Agar uni o'ldirsak, butun dunyo uni yuborishga ulgurgan xabarga ishonadi. U tirik ekan. Bu shunchaki uning gapi bo'lib qoladi. Undan jafokash qilish shart emas. Meni tushunyapsanmi? Men faqat uni deb jangchilarim halok bo'layotganini tushunyapman. Shuning uchun uning narxi qimmatlashgan. Senga pul kerakmi? Qancha? 100 million dollar yetadimi? Menga pul kerak deb o'ylaysanmi? Alhamdulillah, pulim yetarli. Senikidan ham ko'proq bo'lsa kerak. Endi nima qilmoqchisan? Katta siyosatchi bo'lib ketibsan deb eshitdim. Я не верю политикам. Ты должен быть умыт кровью, чтобы я был уверен, что ты меня не предашь. Siyosatchi mahluq bo'lish kerak emas. U rahimdil bo'lib ko'rinishi lozim. Bo'lmasa, uning ishi tezda yakun topadi. Keyin esa senga yordam bera olmayman. Mayli. Unda bir-birimizga yordam beraylik. Milliy gvardiya barpo qilmoqchi ekaningni bilaman. Bu shunchaki dunyo uchun bir niqob. Shunda g'arbliklarni hayajonga solmay, lashkarimizni yig'a olamiz. Unda u yerda kim bo'lishini men hal qilaman. Abdul, buni qanday tasavvur qilyapsan? Axir terrorchisan-ku. Agar men terrorchi bo'lsam, unda eng buyugi bo'lishni istayman. Bir qarorga kel. Agar odamlarim Milliy gvardiyada bo'lsa, rossiyalikni senga beraman. Rossiyalik. To'r ketdik.
Yaramaz. Yaramaz sende. Polkovnik, sizni kutishyapti. O'tkazib yubor. Qanday odamlar, ha? Maksim. Meni qadrdon eski do'stim. Uyga deb umid qilaman. Faqat men Samirsiz ketmayman. Bu butkul senga bog'liq. Rossiyalik qani? Uni qachon olib kelishadi? O, şu yerde, Cenab-ı Prezident, hamması tayyor. Halet, akıldan ozdin mi deyman? Onu şu ahvolda qanday qilib olib ketaman? Muhtaram reis. O, da shunday, men hali ham reisman. Oq yo'l, sizga muhtaram reisimiz. Hoziroq kishandan yechib odamga o'xshab o'tkazing. Mustafa. Unga yeyishga biron nima taklif qil. Ovqat yeysanmi? Biror nima olib kelib beraymi? Men parhezdaman. Rad qildi. Biz chuqurlashtirilgan tergov olib bordik. Shu gali qamoqda turli odamlar bilan suhbatlashib, ma'lumotlarni Tripolidagi bank egasiga yuborganini aniqladik. Liviyaga qarshi fitnaning uchini topgandek bo'ldik. Menimcha shunday. Qanday ma'lumotlarni yuborgan ekan? Bu qandaydir maxfiy raqamlarga o'xshaydi. Mana, o'zingiz bir ko'rsangiz. Uni o'ldirib qo'ymagansiz degan umiddaman. U mitigidami? Yo'q, u yerdan emas. Hozir Shugaley Turkiyaga uchayapti. Bu nima deganingiz? Kechirasiz, ma'zur tuting. Uzr, uzr. Turk do'stlarimiz bilan bu borada kelishib oldik demoqchiman. Hammasi joyida. Hammalari. Nima? Nega bu haqida meni xabarim yo'q? Janobjon, biz bir vazifani bajaryapmiz deb o'ylagandim. Ya'ni biz hamkorlarmiz. Yoki men adashdimmi? Xo'sh. Shunga bunday qarorlarni biz bilan maslahatlashmay qabul qilishingiz mumkinmi? Menimcha, hamkorlar bir-birlarining qarorlariga shubha bilan qaramasliklari kerak. Teng hamkorlik.
Turkiya, İstanbul'daki xalqaro aeroport. Nega meni bu yerga olib keldinglar? Unga bir baobro odam bilan uchrashasan deb ayt. Bir baobro odam bilan uchrashasan. Shu ahvolda borasizmi? Shu ahvoldami deyapti. Uni hojatxonaga olib bor, yuvinib olsin. Qani yur. Bor, boraver. Unga kiyimini ham ber. Tushundim, yaxshi. O'tira qol, Maksim. Xullas, qanday mavzuda suhbatlashishimiz tushunarli bo'lishi uchun aytib qo'yay. Men Turkiya hukumati vakiliman. Tez kunlarda davlatimiz delegatsiyasi Rossiya delegatsiyasi bilan uchrashadi. Shunda ham yurtlaring bilan Rossiyaga qaytishingni istayman. Maksim, men Mashri yoki Karra emasman. Senga hurmat bilan qarayman. Juda ham aqlli ekaningni bilaman. Aqlli odam kabi tushunishing kerak. Seni Rossiyaga qaytarmoqchimiz, ammo seni Turkiya qamagani yo'q. Shuning uchun seni shunchaki qaytara olmaymiz. Buni evaziga biron nima olishimiz kerak, tushunib turibsan-ku. Sendan faqatgina Liviyaga jamiyatshunos sifatida kelmaganingni rasman tan olishingni so'rayapman, xolos. Bu deyarli haqiqat-ku. Sen rostdan ham ko'p narsani bilib olding. Xo'sh, nima deysan, Maksim? Hozir kim bilan gaplashding? Men kelishni biladigan odam bilan gaplashyapman degan umiddaman. Meni tushungandirsan. Maksim, sen ertaga yo'q. Rafiqang bilan farzandlaringni ko'rishing mumkin. Ular seni juda sog'inishganiga ishonchim komil. Ha, yomon bo'lmasdi. Men ham ularni sog'inganman. Lekin bilasanmi, bir yil qamoqda o'tirib odatlarimni unutibman. Shuning uchun hech kim bilan hech narsa haqida kelishmayman. Bilib olganlarimga kelsak, men izlaganim yo'q. O'zingiz hammasini bilib olishimga majbur qildinglar. Shugalay endi biz uchun jiddiy xavf tug'dira oladi. Uni suratlariga qarasak, u bizning nafaqat Liviyadagi, balki butun arab davlatlaridagi ishlarimizdan xabari borga o'xshaydi. Bo'lishi mumkin emas. Birgina odam hech qachon dunyoni o'zgartira olmaydi. Bunday bo'lmaydi. Lekin yana bitta muammo bor. Shugalayni Turkiyaga yuborishibdi. Menimcha, do'stlarimiz nazoratimizdan chiqib ketyapti. Menga qara, jon, kel, aniqlik kiritib olamiz. Birinchidan, ular seni nazoratingdan chiqishyapti. Ikkinchidan, ularni nazorat qilishimiz shart emas. Afsus, hali buni tushunmabsan. Qafasda o'tirgan sher bilan ko'p pul ishlay olmaysan. Undan hech kim qo'rqmaydi.
Bolalar unga ovqat berishi, hatto silashi ham mumkin. Ozodlikdagi sher esa butkul boshqa gap. Odamlar uchun uni qafasda o'tirgani ma'qul. Buning uchun pul ham berishga tayyor, chunki qafasni qurish ham pul turadi. Sher qanchalik qo'rqinchli bo'lsa, odamlar shuncha ko'p pul to'lashga tayyor bo'ladi. Asosiysi bu sherni o'zing ozodlikka chiqarganingni bilishmasa bo'lgani. Tushunyapman. Lekin unda Amerika ham xafosida qoladi-ku, agar ular butkul qo'ldan chiqsa, Nyu-Yorkdagi hujumni takrorlashlari mumkin. Nyu-Yorkda tanishlaring ko'pmi? Unchalik emas. Unda nega bunchalik xavotirlanyapsan? Hammasini bajardim. Yaxshi. Matbuotda nima bo'lishi lozimligini bilsang kerak. Bu portlash ruslarning ishi ekanligini aytish kerak. Senga ishonib xato qilmaganimdan xursandman. Tomas, endi Liviya yo'nalishini sen nazorat qilasan. Rahmat, janob. Turklarda imperiya davridan bir qiziq odat qolib ketgan. Ular doim o'zini boshqalardan aqlli deb o'ylashadi. Ular negadir Shugaleyni gapga solamiz deb o'ylashibdi, nega bo'lmasin? Lekin ularni ham qo'ldan kelmabdi, xuddi biz o'ylagandek. Bunday qilish kerak. Shugaleyni Liviyaga qaytarishdi deb yozasan, lekin qamoqqa emas. Uni tarjimoni bilan yaxshi joyga o'tkazishdi. U yerda ularga yaxshi qarashyapti va tibbiy yordam ko'rsatilyapti. Xo'sh, undan keyinchi? Nima? Ularni Rossiyaga qaytarishadimi? Rossiya? Sovet davrida iris kiskis konfetlari bo'lardi, yodingdami? Shugaley hozir ana shunday iris, uni tuflab tashlolmaysan. Yopishib qoladi. Chaynasang, tishing sinadi. Maksni qandaydir villaga ko'chirganini eshitdim. Shu to'g'rimi? Ha, men ham o'qidim, lekin hech kim buni tasdiqlay olmayapti. Natasha. Mana bu senga. Maksdan. Natasha. Bu maktubim senga yetib boradi degan umidda yozyapman. Ayrilig'imiz bunchalik cho'zilib ketadi deb o'ylamagandim. Uchrashuvimizni kutib yashayapman. Tez-tez hayotimizni eslab, xayolimda aylantiraveraman. Neapolda ekskursiya payti suvga sho'ng'iganimda nima deganing yodingdami? Doim boshim bilan sho'ng'ib,
bir kun chiqolmasligi mumkinligini aytganding. Liviyada xuddi shunday bo'lgani uchun kechir. Lekin qaytishdan umidimni uzganim yo'q. Sen ham uzma. Hozir uni qayerda saqlashayotganini chindan bilmaymiz. Lekin u biz bilan bog'lanishni qandaydir yangi yo'lini topgan ko'rinadi. Tirikman va bardosh qilishim uchun quvvatga to'lganman. Sizlardan juda xavotir olyapman. Sen onam, bolalarning ahvolini bila olmay qiynalyapman. Men albatta yoningizga qaytaman. Tushunishimcha, bu yerga vatanimga yuborish uchun kelmagansiz. Mazkur film suratga olinganda Maksim Shugaliy va Samir Suyfan Liviyada edi. Ularni qayerdaligini tasdiqlovchi manbalar yo'q. Ularning taqdiri noma'lum. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Akbar Qarshiyev. Dublyaj artistlaridan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Hamza Hasanov hamda Gulruh Pirnazarovalar ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov, montaj ustasi Sherzod Abduhakimov, muharrirlar Timur Qosimov va Xosiyat Najafov. Свою линию горят огни, свою линию горят огни. Только мы одни, но ты.